Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod Akademiyasining kuzatuvchilari. Bugundan sizlar bilan birgalikda Komil Jalolov tomonidan tarkib qilingan sifr uchun asqotadigan B2 darajaning matnlarini savol turiga qarab ishlanishi va ularga taalluqli bo'lgan foydali maslahatlar va ishlanish ko'nikmalari o'rgatib boriladi. Bu videoni chiqarishdan oldin biz YouTube ijtimoiy tarmog'idan izladik. Shunga o'xshash videolar bormikan deya. Bor ekan-ku, lekin mana shu matn yo'q ekan. Shu sababli biz birinchi ishimizni mana shu matndan boshladik. Ya'ni bugungi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa true false no information yoki yes no not given, true false not given yoki true false no information savollarining ishlanish texnikasini birgalikda sizlar bilan bugun o'rganamiz. Va matn B2 darajada olingan. Ko'plab o'quvchilarda shunday muammo kuzatiladi, aytishgan ham, ustoz, biz matnni o'qib tarjima qila olyapmiz, bemalol tushunyapmiz, lekin savolni ishlashga kelganda javobimiz xato chiqyapti, buni qanday tuzatish mumkin deb ko'p bora aytishgan. Mana shu narsani oldini olish uchun biz texnikani bilishimiz kerak. True false no information qanday ishlanadi? True false no information savollarini ishlash uchun biz birinchi gal savolni o'zini o'qib olishimiz va kalit so'zlarini belgilab olishimiz kerak. Agar belgilab olgan kalit so'zlarimizning sinonimi matnda bo'lsa, javob to'g'ri. Agar berilgan o'sha tagga chizib olgan so'zlarimizning antonimi kelsa, javob false. Agar kalit so'z sifatida belgilangan so'zlarimizni matndan topishning imkoni bo'lmasa, javob no information yoki not given bo'ladi. Endi birinchi savolga qaraymiz. More herbal remedies are sold in the European Union than ever else in the world. Endi biz kalit so'zlarga chizib olamiz. Herbal remedies ga. Keyin esa salt sotiladi. European Union ga chizamiz. Keyin anywhere else in the world. Mana shu so'zlar kalit so'z. Xo'p, ma'nosi qanday bo'ladi? Dunyoning boshqa yeriga qaraganda Yevropa ittifoqida dorivor giyohlar ko'proq sotiladi. Mazmunan shunday bo'ldi. Ana endi biz herbal remedies European Unionda ko'proq sotiladimi, yo'qmi? Dunyoning qaysi tomonida ko'p sotilishini matnda izlab ko'ramiz. Bilasiz, true false not given yoki true false no information savollari matnda ketma-ketlik asosida beriladi. Biz bosh qatorda birinchi savolning javobini topishimiz shubhasiz. Herbal remedies are more popular than ever. Dorivor giyohlar avvalgiga qaraganda mashhurroq. Taxminlar, hisob-kitoblar o'zgarib turmoqda, biroq xalqaro bozor oxirgi 10 yilda keskin ko'tarildi. Yevropaning dorivor giyohlar assotsiatsiyasiga binoga ko'ra, Yevropa ittifoqi bozori yiliga 6,8 million euroga teng kelmoqda. Keyinsa, no one doubts that herbs are full of medicinal chemicals. Demak, javobimizning birinchisini topilishi mana shu yerda ekan. Herbal remedies bor, chizib olamiz. European Union bor. Lekin bizda savolda aytdi, ga qaraganda ko'proq sotilar. Sotilishi haqida ham ma'lumot keldi. Bu yiliga 6,8 million evroga teng ekan. Ana endi bizni o'quvchilarni chalkashtiradigan bir joy bor. The global market. Xalqaro bozor. Lekin bizdan matnda xalqaro bozor haqida so'ramayapti. Aksincha, dunyoning boshqa yeriga qaraganda Yevropa ittifoqida dorivor giyohlar ko'proq sotiladi bo'ldi. Ammo matnda esa boshqacha gap ketdi. Biz anywhere
Else and the world degan narsani topolmadik. Dunyoning boshqa bir joyi. Taqqoslangan bo'lsa, hör bildiramiz, oldingi davr bilan hozirgi davr taqqoslandi. Va global bozorga keladigan bo'lsak, oshdi dedi. Yevropada ham 6,8 millionga to'g'ri keldi deb aytildi. Lekin dorivor giyohlarning sotilishi dunyoning boshqa yeriga qaraganda Yevropa ittifoqida ko'proq sotiladi degan gapga ko'zimiz tushmadi. Shu sababli birinchi savolimizning javobini no information qilamiz. Buni true deyishga haqli emasmiz, chunki matnda aynan o'sha gaplar kelgan taqdirda ham anywhere else and the world degan qism qatnashmadi. Shuni hisobiga biz javobni no information deb olamiz. Fayl qulflangan ekan, bunga yozib bo'lmas ekan, demak xayolan no information deb tasavvur qilamiz. Ikkinchi savolni o'qiymiz. It's widely known that herbal medicines lack proper chemical ingredients. Bu narsa keng yoyilganki, dorivor giyohlarga kimyoviy moddalar, to'g'ri kimyoviy moddalar yetishmaydi. Endi biz chizib olamiz. Herbal medicines. Dorivor giyohli dorilar. Chalkashlik. Giyohdan qilingan dorilar xullasi. Chemical ingredients. Kimyoviy moddalar. Endi biz like chizamiz. Chizib oldik va it's widely known. Ha, keng ko'lamda bilinadiki degani. Endi biz mana shu kal so'zlarni matnning qolgan qismida davom etamiz. Demak, biz euros a year degan narsagacha o'qib oldik. Endi davom etish kerak. Endi matnni o'qiydigan bo'lsak, no one doubts that herbs are full of medicinal chemicals. Hech kim shubha qilmaydiki, dorivor giyohlar kimyoviy tibbiy moddalarga to'la. Matnda esa nima? Savolda esa nima deyildi? It's widely known that herbal medicine lack proper chemical ingredients. Kimyoviy moddalar yetishmaydi dorivor giyohlarda. Bu yerda esa tibbiy kimyoviy moddalar bilan to'la deya keldi. Are full of lacking antonimi bo'lganligi uchun ikkinchi savolimizning javobi false bo'ladi. It's widely known bilan keng tarqalgan degan no one doubts sinonim bo'ladi. Hech kim shubha qilmaydi. Medicinal chemicals, chemical ingredientsga sinonim bo'lmoqda. Herbs o'zi turibdi. Endi keyingi gaplarni o'qib qo'yamiz. After all, plants are the source of half of the pharmaceutical in our modern medicine cabinet. Hozirgi bizning zamonaviy tibbiyot kabinetimizda farmatsevtikaning yarim manbasi o'simliklardir, shunga qaramay degan gap keldi. Demak, ikkinchi savol false bo'ldi. Uchinchi savolga qaraymiz. There is associate with herbal medicine are well documented. Dorivor giyohlarga bog'langan xavf-xatarlar hammasi hujjatlashtirilgan. Endi biz riskni va herbal medicine va document degan so'zlar matndan qidiramiz. Kelgan joyimizdan davom etamiz. Most of the top 7 sellers such as ginseng and garlic powder seem to have something going for them. But why take a risk? Mana endi risk so'ziga duch keldik. Mana shu joyni tarjima qilib olamiz. Why take a risk by swallowing something as unpredictable as plant material when modern science can isolate the active ingredient and serve it to stride? Sizga to'g'ri xizmat qiladigan va faol moddalarni zamonaviy tibbiyot ajratib bera oladigan bir vaqtda o'simliklardan qilingan ishonchsiz bo'lgan o'simlik materiallari kabi ishonchsiz bo'lgan narsalarni yutish orqali o'zingizni nega xavfga qo'yapsiz degan savol berildi. Matnning savolida esa bu narsa well documented, hujjatlashtirilgan degan narsa keldi. Dorivor giyohlar bilan bog'liq bo'lgan xavf-xatarlar haqida gap ketdi-yu, lekin mana bu are well documented degan so'zni matndan biz topa olmadik, sinonimini ham, antonimini ham.
Aksincha bu yerda nega o'zingizni bunaqa tarzda xavfga qo'yyapsiz deya bizning savolimizning javobi xatoligini va bu narsa matnda berilmaganligini mana shu gapning o'zi isboti o'laroq keldi. Endi keyingi savolga qaraymiz. 1. No information bo'ldi, 2. False bo'ldi, 3. No information bo'ldi. 4-inchisi Research has provided some evidence for the effectiveness of herbal ingredients. Dorivor giyohlarning samaradorligi uchun tadqiqotchilar ba'zi bir dalillarni taqdim qilishdi. Biz kelgan joyimizda davom etamiz. Herbalists claim it's because makes better than pure chemicals. Giyohshunoslar ta'kidlashadiki, buning sababi qorishmalar sof kimyoviy moddalarga qaraganda yaxshiroqdir. Ya'ni giyohshunoslar ta'kidlashyapti bu gapni. They say the dozen of biologically active compounds in a plant work together to produce a greater effect than any one chemical on its own. Ular aytishadiki, biologik faol qorishmalarning hajmi, o'simlikdagi hajmi kimyoviy moddaning o'ziga qaraganda yanada yuqoriroq bo'lgan samarani ishlab chiqarish uchun birgalikda ishlaydi. It sounds like new age hukm. Bu yangi davr fikriga o'xshaydi. But science of finding that yo'q. Mana hukm degani fikrning xatoligiga yaqin bo'lgan ma'noni beradi, ya'ni bu yangi davrning fikr xatoligiga o'xshaydi-yu, but lekin science of finding that the herbalists are sometimes right. Lekin olimlar topishyaptiki, ba'zida giyohshunoslar haqdir deb. Endi savolga qaytib bir takrorlab olamiz. Savolda researchers has provided some evidence. Ba'zi bir dalillarni taqdim qilishdi. Giyohshunoslar ta'kidlashyapti, dorivor giyohlar kimyoviy moddalarga qaraganda samaradorliroq, foydasi ko'proq deya. Mana bu yerda keldi sababi greater effect than any one chemicalga chizamiz bu kalit so'zga qaraganda yuqori samara beradi. Va mixtures, ya'ni o'sha biologic mixture dorivor giyohlar kimyoviy moddalarga qaraganda yaxshiroq va buni science findings it topyapti. Nimani topyapti desa, o'sha giyohshunoslar haqligini topishyapti. Va sometimes the samga sinonim qilib olamiz. Ba'zi bir dalillar sometimes ga teng bo'lyapti. Ba'zan haqdir deb. Demak, biz 4-chi savolga research topildi. Research science bilan sinonim bo'ldi. Provide ga a finding degan so'z to'g'ri keldi. Some evidence ba'zi dalillar, dalillar yuqorida aytib o'tildi. Kimyoviy moddalarga qaraganda yaxshiroq deya. Effectiveness, a great effort bilan berildi adashmasak. Qarab olamiz. Greater effect bilan berildi sinonim ravishda. Va herbal ingredients. Demak, 4-chi savolning javobi true bo'ladi. Endi 5-inchisi, combination therapy is based on the same concept as herbal medicine. Dorivor giyohlar kombinatsion terapiya dorivor giyohlar bilan bir xildagi tushunchalarga asoslangan. Biz endi kombinatsion terapiyani matnini izlaymiz. To'xtagan joyimizdan davom etamiz albatta. In fact, darhaqiqat dorivor giyohlar butun bir yangi dorilar avlodi tomon bizni yo'naltirmoqda. Modern medicine a socket on the idea of the magic bullet, the pure drug molecule like aspirin or penicillin, even multi-drug approaches such as combination therapy. Mana biz o'zimizga kerakli bo'lgan joyni topdik. Combination therapy for HIV are just more of the same. Hattoki multidorilar ham bizni shu tomon yo'naltirmoqda, ya'ni HIV, OIV bilan bir xil bo'lgan kombinatsion terapiya tomon bizni yo'naltirmoqda. Lekin bu yerda nima deb keldi? Combination therapy is based on the same concept as herbal medicine.
Dorivor giyohlar tushunchasi bilan bir xil tushunchaga combination terapiya asoslanadi. Bu yerda esa combination therapy for HIV. HIV'nin kombinasyon terapiyası tamamen yönelmekte multidraglar ve bunlar ikkalasi kombinasyon terapiyani. HIV'nin kombinasyon terapiyası ve multidraglar ko'proq o'xshashroq bo'lib are just more of the same tarzda keldi. Bizde bu yerde savoldagi herbal ingredients bo'lmaganligi uchun, herbal medicine bo'lmaganligi uchun 5-chi savolimizning javobi herbal medicine ni topmadik. Topgan taqdirimizda ham yana bir matnga qaraylik. Herbal medicine deb yuqorida aytildi, faqat yangi avlod dorilarini tomon bizni yo'naltirmoqda deb modern medicine zamonaviy tibbiyot sehrli davo lovchi narsalar tomon yo'nalmoqda. Aspirin va penisilin deb aytib o'tildi. Each ingredient in the cocktail is a magic bullet in its own right. Bizlarga bu yerlar kerak emas. Hamma ma'lumot topildi. Faqat concept herbal medicine bilan teng emas, aksincha bu narsa HIV bilan bog'liq bo'ldi. Approaches ga tomon yo'nalmoqda, lekin espeseton degan narsani biz topmadik. Ga asoslangan ga tomon yo'nalmoqda deya. 5-chi savolimizning javobi HIV so'zi bo'lganligi va fikrlar qarama-qarshi kelayotganligi uchun biz 5-chi savolning javobini false qilamiz. Sababi multidorilar kombinatsion terapiyaning tushunchasi bilan teng bo'lyapti, lekin shunday kombinatsion terapiyaning tushunchasi bilan o'zaro teng, ko'proq o'xshashroq bo'ldi. Lekin bu yerda kombinatsion terapiya asoslangan degan xato fikr aytildi. Shuning hisobiga javob false bo'ladi. 6-chi savol. Some current illness are more effectively treated by herbal remedies than by modern medicine. Zamonaviy tibbiyotga qaraganda dorivor giyohlar bilan davolash ba'zi hozirgi kasalliklarni davolashda samarali, ba'zi bir hozirgi kasalliklar zamonaviy tibbiyotga qaraganda dorivor giyohlar bilan samarali ravishda davolanmoqda deb fikr bildirildi. Biz davom etamiz. Revolutionary so modern medicine has been the host of illnesses from depression to multiple sclerosis for which there is a magic bullet. Some respond better to the kind of mixtures found in herbs as a time for rethink. Revolutionary so modern medicine has been zamonaviy tibbiyot inqilobni boshdan kechirdi. Hozirda sklerozdan tortib depressiyagacha bo'lgan kasalliklarning hech birida sehrli dori davolash uchun sehrli bir muolaja yo'q. Ba'zi bir talablar, ya'ni giyohlarda topilgan turli xil qorishmalarning yaxshiligiga javob berdi. Ba'zilari shu narsani bilishdiki, giyohlardagi qorishmalar yaxshiroqligini qayta o'ylash vaqtimikan deya savol bilan gap tugadi. Demak, some respond better to the kind of mixture found in herbs. Mana shu yerda bizning javobimiz berilgan. Some current illness are more effectively treated by herbal remedies than by modern medicine. Zamonaviy tibbiyotga qaraganda dorivor giyohlar samarali ishlatilmoqda shu kasalliklar davolashda. Host of illness deb chizib olamiz.
kasalliklarga mezbon bo'lyapti. Aslida kasallikka yo'liqish no magic bullet. Bu yerda kimyoviy dorilar, ya'ni zamonaviy tibbiyot, modern medicine'da ular uchun mo'jizakor, tezda tuzatib yuboradigan davo chorasi yo'q. Ba'zi birlari shu giyohlarda topilgan qorishmalar sabab yaxshi javob bermoqda, ya'ni yaxshi natija bermoqda degan ma'noda keldi. Biz shuning hisobiga 6-savolning javobini to'g'ri qilib olamiz. Some current illnesses keldi. More effectively treated to some respond better to bilan ishlatildi. Herbal remedies o'zi keldi. Modern medicine bilan taqqoslandi. Shunday qilib, bugungi reading tahlili, safer reading tahlili o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanal video ostidagi like tugmachasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.